Xitoyning Sharq Turkistonda qurgan jazo lagerlarining birida necha oy tutilib turilgandan keyin qo'yib berilgan 42 yoshli Ömer Bekali Xitoyning dunyoga tarbiyalash markazlari deb to'ntayotgan lagerlarning haqiqiy abdibashirisini ichib berdi. Atigan 7 da o'rnidan turib 40-50 kishilik guruhlarga ayrilib, tomga qarab turib 7:30gacha Xitoyning davlat marshini o'qishga majburlanganligini aytgan Ömer Bekali kunlarini majburiy cho'shqa go'sh yeyish orqali boshlaganligini bildirdi. O Fransiya axborot agentligining ziyoratini qabul qilganda Sharq Turkistonlik Uyg'ur va qozoqlarning oilasiga xavf yetishidan qo'rqib, peshidan o'tganlarni axborotga oshkorlanmaydiganligini aytdi. Xitoyda bir sayohat avtobusida yuz bergan o't ofatida 26 kishi o'lib, 28 kishi yaralandi. Xinhua agentligining xabar qilishicha, Henan o'lkasining Changdi shahrida bir sayohat avtobusi o't ketgan bo'lib, sababi texnik aniq emas. Vaqada avtobusdagi 54 yo'lovchidan 26si o'lib, 28 yaralangan. Shuning bilan birga Xitoyning Jiangsu o'lkasidagi ximiya zavodida yuz bergan portlashda o'lganlar soni 65 ga yetgan. Yaqinqi yillardan bu yangi eng yuqori darajali qatnashuvchilarga sahna bo'lgan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq kengashining 40-yig'ini Isroiliyaga qarshi qabul qilingan loyihani ma'qulladi. Bu qarorning ma'qullanishi bilan Isroiliyaning qonunni ko'zga ilmasligi yana bir qatim tarix betidan o'rin oldi. Bu loyihada Sharqi Quddusni o'z ichiga olgan ishg'ol ostidagi Falastin zaminida yuz berayotgan kishilik huquq tajovuzchiliklarining tanqidlanganligi hamda mislsiz buzg'unchilik, o'lim va vahshiyliklarning yuz berayotganligi ta'kidlandi. Angliya bilan Yevropa ittifoqi orasida krizis keltirib chiqargan Angliyaning Yevropa ittifoqidan ayrilib chiqishiga qarshi Londonda million kishilik namoyish o'tkazildi. Namoyishchilar ikkinchi bir referendum talab qildi. 50 kishining jiniga zomin bo'lgan masjid hujumidan keyin ittifoqlikka tashabbus qilgan so'z harakatlari bilan dunyoviy hurmatga erishgan Yangi Zelandiya bosh ministri Ardernning o'lim tahdidiga uchraganligi bildirildi. Rais Erdo'g'an tunigan bir so'zida Ardernni suyunish ichida tilga olgan edi. Yangi Zelandiya tarafdorlarining xabar qilishicha, u Twitterda tahdid uchirgan.